assalomu alaykum qadrli suhbatdoshim ilm yo'lida qadam qo'yib katta salohiyatga ega bo'lmoqchi bo'lgan hurmatli talabalar hurmatli safdoshim hurmatli psixolog kollega sizga bugun juda ham salohiyatli kursni taklif qilmoqchimiz ikkinchi kurs samotsenka yoki o'ziga ishonch kursi deb ataladi mana biz taklif qilayotgan 9 oylik kurslar 9 oylik kurslarning ichida qaysi kurs sizga ko'proq kerakligini va qaysi kursdan birinchi boshlashingizni siz hal qilasiz biz esa o'sha xizmatni bajarib beradigan sizga ilm beradigan jamoamiz aytaylik keling o'ziga ishonch kursini topamiz mana o'ziga ishonch kursi o'ziga ishonch kerakmi albatta student o'ziga ishonar ekan men shu kasbni egallay olaman deydi turmushga chiqqan kelin o'ziga ishonar ekan men ona bo'la olaman deydi bir yigit yigirma besh yoshga kirganida bir ishni boshini ushlaganida men ota bo'la olaman deydi ona esa o'zini qiziga qarab men qizimga zo'r tarbiya berganman bir joyga borsa hazn eplab keta oladi deydi ota qiziga o'g'liga qarab faxrlanib g'ururlanib men senga ishonaman deya oladi demak hayotni katta kuchi insonlarni o'ziga va o'zi hayotda yaratgan imkoniyatlariga ishonishdan boshlanar ekanda rahbar o'z xodimlariga ishonchi paydo bo'lganida katta salohiyatli kollektiv paydo bo'ladi buxgalter o'z rahbariga ishonganida ularni sanaydigan pullarida aniqlik paydo bo'ladi qachonki sizni kichkina murg'ak farzandingiz maktabga borganida o'ziga ishonchi paydo bo'lsa u maktabda eng ilg'or o'quvchilardan biri bo'ladi o'qituvchini ishonchi otani ishonchi rahbarni ishonchi onani ishonchi farzandni ishonchi do'stni ishonchi bu bir so'z bilan aytganda baxtdir sizga mana shu baxtni taklif qilmoqchimiz o'zingga ishonch o'zizga ishonch yetmayaptimi o'zizga ishonch nima degani baho berish nima degani inson har doim ham o'ziga ishonishi yaxshimi agar o'ziga bo'lgan ishonch mustahkam bo'lsa buni qanday bilib olish mumkin va mana shu kursda nolish shikoyat qilish o'ziga ishonmaslik ikkilanish va insonlarni doimiy bitta yoqimsiz g'urbat depressiya holatida de yashashi ham uni kasallikka olib boradi o'shandan chiqish uchun tanasiga ishonish qarorlariga ishonish va o'zidagi bor kuch bilan qadam qo'yish kerak mana shunga undaydigan kuchimizni oti o'ziga ishonch kursi deyiladi kurs davomiyligi 1 oy nazariy va amaliy darslar berib boramiz mana modullarimiz osongina topasiz doktor zebinso nuqta uz kurslar bo'limiga kirib modulga kirib qani bir ko'raylik nimalar haqida aytilgan ekan keling siz bilan men ko'zimizni yumgan holda bitta nuqtaga qo'limizni qo'yamiz va mana shu yerdagi so'zni no o'qiymiz o'ziga baland baho berish maqtanish kibr mensimaslik nazorat qilish agressiya jahl ya'ni o'ziga ishonish va o'ziga baho berishning farqi degan bo'limda yozilgan bu gaplar bu bizni hayotimizni murakkab taraflariku keling yana bitta modulga kiramiz oltinchi modul uchinchi hafta ikkinchi dars nima haqida ekan xuddi boyagidek qilib bironta joyga qo'limizni shundoq qo'yamizda o'qib ko'ramiz o'zini aybdor his qilgan bola kasalmand bola yoki keyingi modul keling mana shu yerda o'qib ko'ramiz insonning o'zidan g'azablanishi emotsional kuyishga o'ziga bo'lgan ishonchsizlik sabab bo'lishi mumkinmi ya'ni bu ishxonadagi o'ziga bo'lgan ishonchsizlik rahbarni xodimlarni o'ziga bo'lgan ishonchsizligi bu esa farzandingizni o'ziga bo'lgan ishonchini tarbiyalash sirlari bu kursda farzandni o'ziga ishonchini shakllantirish tarbiyasi korxonada jamoani e, o'ziga ishongan kadrlar bilan ta'minlash uchun salohiyatli rahbarga bilimlar va insonni avvalo o'ziga bo'lgan ishonchini tiklash uchun qaysi qadamlardan o'tish kerakligini yoritib bergan aniq savollaringizga to'liq javob beradigan kursni sizga taklif qilamiz hurmatli psixologlar bu kursdan keyin siz o'zigizni maktabingizdagi psixologlarga o'zizni maktabingizdagi o'qituvchilarga mana shu kursni taklif qilishingiz mumkinmi albatta mumkin bundan faqatgina savob bundan faqatgina ilmni nurga aylanishi paydo bo'ladi veb saytimiz doktor zebinso nuqta ham topib olishingiz mumkin instagram telegram facebook platformalarida bormiz va avvalo sizni qalbingizga mana shu hayotingizdagi muammolarni yechish uchun ilmbo'lib kirib kelmoqchimiz murojaat qiling to'qsonlik to'qqiz yuz qirq to'rt qirq olti o'n ikki